هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها. Sure İnsan tefsiri 13. ayetten başlayıp okuyunuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvende diktanlağa İbn Kathir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi İnsan suresi 13. ayetten başlayıp okuyunuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ula cennette taxtlarga yo'linib o'ltirdi. Ular cennette qattiq issiqnimi, qattiq sovuqnimi ko'rmaydi. Jannatdagi daraxtlarning soyillari ularga yaqindir. Jannatning mevalarini uzish ularga oson qilindi. Ularga tamoq qachilangan kumush taxsilar, may to'ldirilgan kumushdan yasalgan shishidek suzuk jamlar aylandırıp sunulup duruldu. Saqiylar ularning ehtiyojga qarab loyiq o'lchaydi. Ya'ni ishchilarning ehtiyojidan eshibmi qolmaydi, kemibmi qolmaydi. Ular yana jannatda zanjibil aralashtirilgan jam bilan, ya'ni jamdagi may bilan sug'uriladi. Jannatda salsabil deb ataladigan bir buloqmi bor. Qerimay hamisha yosh turadigan g'ilmonlar navbat bilan ularning xizmatini qilib turdi. Ularni ko'rgan chog'ingda ularning go'zalligi, suzukligi va nurliqligiga qarab ularni terilib ketgan marvoyitmikin deb qolasan. Qachonki sen qaraydigan bo'lsang, bu yerda tasvirlab tugatkili bo'lmaydigan ne'matlarni va katta podshohlikni ko'rsan. Ularning uchisida yupqa yipak va qalin yipakdan tayyorlangan yeşil kiyimlar bo'ladi. Ular kumush uzuklarni taqaydi. Rabbi ularni pok sharob bilan sug'urdi. Shubhisizki bu sizlarga berilgan mukofotdir. Sizlarning mehnatinglar qabul bo'ldi. Jannatdagi ozoda taxtlar va sovuqmi emas, issiqmi emas, yiqimliq havo to'g'risida. Ular jannatda taxtlarga yo'linib o'ltirdi. Ular jannatda qattiq issiqnimi, qattiq sovuqnimi ko'rmaydi. Alloh taolo bu oyatda jannat ahlining ahvolini va ularga ato qilgan katta ne'matlarni bayon qildi. Bu haqda Sura Saffotda tafsili bayon qilindi. Taxtlarda zodi qaysi shaklda o'ltirish masalasi haqidagi talash tortishlarmi yuqorida oyatga mazmundosh oyatlarning tafsirlarida bayon qilingan edi. Bu taxtlar soyivandlik taxtlardir. Ular odamning ichini qattiq siqadigan issiqnimi yoki to'ngiltadigan sovuqnimi ko'rmaydi. Chunki jannatda nihoyat yiqimliq bir xil havo bordir. Ular uningdan yo'tkilishni xohlamaydi. Daraxt shoxlarining va mevalarining yaqin ekanligi to'g'risida. Jannatdagi daraxtlarning soyillari ularga yaqindir. Jannatning mevalarini uzish ularga oson qilindi. Ya'ni jannatda daraxt shoxlari soy tashlab turdi. Mevalari bo'lsa qo'l yetgidek yerda sangilab turdi. Ular xohlagan vaqtda mevalarni uzmoqchi bo'lsa, xuddi itoatchan anglig'uchidek shoxlari egilib, mevalari ularga yaqinlashadi. Mujohid mundaq deydi. Ular o'rnidan tursa, ularning bosh tarafidagi mevmi ma'lum miqdorda ko'tarildi. O'ltirsa pastlaydi.
Agar ular yanpashlab yotsa, meyveler ularning qo'li yetgudek miqdorda pastlaydi. Qatada mundaq deydi. Ular meyvelarni üzganda tikanlar to'salg'i bo'lmaydi va meyvelar qo'llardan yiroqlab ketmaydi. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Kumush taxsa va qadahlar to'g'risida. Ularga tamoq qachilangan kumush taxsilar, may to'ldirilgan kumushdan yasalgan shishidek suzuk camlar aylantirib sunulib turdi. Saqiylar ularning ehtiyojiga qarab loyiq o'lchaydi. Ya'ni ichkichilarning ehtiyojidan eshibmi qolmaydi, kemibmi qolmaydi. Ya'ni xizmatchilar tamoqlarni, yemekliklarni kumush taxsilarda, sharoblarni kumush qadahlarda ko'tirib aylanib yurdi. Gerçi bu qadahlar kumushdan bo'lgan bo'lsa-mu, u aynakka o'xshash suzuk bo'lganlikdan ichidagi sharoblarning rangi ko'rinib turdi. Buningga o'xshash qadahlar dunyoda tepilmaydi. Jannat ahliga beriladigan taom va sharoblar ularning ehtiyojiga qarata ortiqmi emas yoki kammi emas qilib tayyorlangan bo'ladi. Bu oyatni Ibn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Salih, Qatada ibn Abza, Abdullah ibn Ubayd, Qatada, Sha'bi ibn Zayd ibn Jarir va boshqalar yuqoridagi tafsir qilgan. Bu oyat jannat ahliga nihoyat ko'ngil bo'linadiganligi va hurmat qilinadiganligini ko'rsatib berdi. Zanjibil va salsabilning sharobi to'g'risida. Ular, ya'ni jannatda zanjibil aralashtirilgan jam bilan, ya'ni jamdagi may bilan sug'uriladi. Ya'ni jannat ahli qadahlarda zanjibil aralashtirilgan sharoblar bilan sug'uriladi. Ular ba'zida kafur aralashtirilib sovutilgan suvlarni içse, ba'zida zanjibil aralashtirilgan issiq sharoblarni ichadi. Shuning bilan ularning mijozlari mo'tadillashadi. Bu yaxshi bandalarga berilgan mukofotdir. Ammo Allah Taolaning yaqin bandalari bu ikki xil sharobdan xohlagan vaqtda ichadi. Qatada va bir qancha kishilar bu oyat haqida shunday degan. Allah Taala yuqorida u kafir jannatdagi bir buloqdan etilib chiqqan bo'lib, uningdan Allohning yaxshi bandalari ichidi deb bayon qildi. Bu yerda bo'lsa jannatda salsabil deb ataladigan bir buloqmi bor deb bayon qildi. Ya'ni zanjibil jannatdagi bir buloq bo'lib, u yana salsabil deb ataladi. Ekrema bu oyat haqida mundaq deydi. Salsabil jannatdagi bir buloqning ismidir. Mujahid mundaq deydi. U buloq tinch va tiz oqqanligi uchun salsabil deb ataldi. Jannatdagi xizmatchilar to'g'risida. Qayramay hamisha yosh turadigan g'ilmonlar navbat bilan ularning xizmatini qilib turdi. Ularni ko'rgan chig'ingda ularning go'zalligi, suzukligi va nurliqligiga qarab, ularni terilib ketgan marvoyitmikin deb qalasan. Ya'ni jannat ahlining atrofida ularga xizmat qiladigan, yeshi o'zgarmaydigan bir xil yoshdagi jannat mulozimlari aylanib turdi. Ular xizmat qilishga munosib bo'lgan, oyg'i chaqqan kichik bolalar bo'lib, xo'jayinlarining xizmatini qilish uchun ularning tarqilib yuradiganligi, sonining ko'pligi, yuzlarining nurliqligi, kiyim-kechaklarining yorishimligi va taqagan zibu-zinnatlarining go'zalligi ularni ko'rgan kishini xuddi chechilgan marvoyitni ko'rgandek tuyg'uga keltirdi. Bu oyatdagi o'qitish intayin yaxshi bo'lgan o'qitishdir.
Qachonki sen qaraydigan bo'lsang, bu yerda tasvirlab tugatgil bo'lmaydigan ne'matlarni va katta podshohlikni ko'rsan. Ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, jannatda berilgan o ne'matlarni va xushalliqlarni ko'radigan bo'lsang, u yerda Allohning katta bir davlatini ko'rgan bo'lsan. Bir hadisda mundaq deyilgan: Allah Taala do'zaxdan eng oxirida chiqib jannatga eng oxirida kiradigan kishiga mundaq deydi: Sana dunyodek yana uning 10 hissidek mukofot bor. Jannatga kiradigan eng tuvan darajalik odamga Alloh taolaning beradigan mukofoti bu bo'lsa, Alloh taolaning dargohida yuqori darajaga va katta nasibiga ega odamning erishadigan mukofotini tasavvur qila olamsan? La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Kiyim-kechaklar va zinnatlar to'g'risida. Ularning uchisida yupqi ipak va qilin ipakdan tayyorlangan yeshil kiyimlar bo'ladi. Ya'ni jannat ahlining kiyimi ipakdan bo'lib, ikki xil bo'ladi. Biri ichki kiyimga ishlatiladigan oliy darajalik nepiz ipakroqdir. Yana biri tashqi kiyim uchun ishlatiladigan paqirab turadigan qilin ipakroqdir. Ular kumush uzuklarni taqaydi. Bu yaxshi kishilarga berilgan mukofotdir. Ammo Allohning yaqin bandalari xuddi Alloh taolo aytgandek, ular jannatlarda oltin bileziklarni, marvoyitlarni taqaydi. Ularning kiyimi ipakdan bo'ladi. Allah ipak bilan zinnat qatorliq tashqi zinnatni bayon qilib bo'lgandan keyin mundaq deydi: Robbi ularni pok sharob bilan sug'urdi. Ya'ni Allah bu sharob bilan ularning dillariga o'rnab ketgan hasadxo'rlik, ichi yomonlik, xiyonat, azor berish va boshqa yomon illatlardan tozalaydi. La havla va la quvvata illa billah. Mu'minlarning xalifasi Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi: Jannat ahli jannat darvozasi oldiga borganda u yerda ikki buloqni ko'rdi. Ular xuddi Allah ularning ko'ngliga sag'andeklar uning biridan suv ichdi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ichidagi yomon illatlarni tozalaydi. Ondan keyin ikkinchi buloqning suyida yuyinadi. Shuning bilan ularning tashqi qiyofati chiroyli sifatga ega bo'ladi. Alloh taolo yuqoridagi oyatda ularning tashqi va ichki ahvollarini bayon qildi. Shubhisizki bu sizlarga berilgan mukofotdir. Sizlarning mehnatinglar qabul bo'ldi. Ya'ni ularni hurmatlash va minnatdorlik bildirish yuzidan ana shundoq so'zlar qilinadi. Allah tövendeki ayetlerde ular mundaq deyiladiganligidan xabar berdi. Ularga o'tgan kunlarda, ya'ni dunyodagi chaqlarda yaxshi amallarni qilganliginglar uchun xushal-xuram yenglar, ichinglar deyildi. Ularga qilgan amalinglar uchun sizlarga berilgan jannat mana mushu deb nido qilindi. Ya'ni farishtalar shundoq deb nido qildi. Sizlarning mehnatinglar qabul bo'ldi. Ya'ni Alloh taolo sizlarning az amalinglarga ko'p mukofot berdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, haqiqatan biz sana Qur'onni bo'lib nozil qildik. Sen Rabbingning hukmiga sabr qilgin. Sen ularning ichidan hech bir gunohkorga yoki kufrlik qilg'uchiga bo'ysunmagin. Etigen akşamda Rabbingning nomini yod qilgin. Ya'ni namoz o'qigan, Rabbingga ko'p toat ibodat qilgin. Kechining oz qismida uningga sajda qilgin. Ko'p qismida uningga tasbih et. Şübhisizki bular, ya'ni mushriklar dunyoni oxiratdan ortiq biladi. Kelgusidagi qiyin bir kunga, ya'ni qiyomatga sal qaraydi.
biz ularni yaratdik. Ularning badanini mazmut qildik. Agar biz xohlasak, ularni halok qilib, o'rniga ularga o'xshash boshqa odamlarni dast etdik. Shubhisizki bu oyatlar va'z nasihatdir. Bu va'z nasihatdan foydalanishni xohlagan odam Rabbiga yetkazadigan yo'lni tutsin. Faqat Alloh xohlagandila ondan sizlar xohlaysizlar. Ya'ni hamma ish Allohning xohishiga bog'liqdir. Allah haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Allah xohlagan odamni rahmatining doirasiga kirgizadi. Allah zolimlarga qattiq azobni tayyorladi. Qur'onning tushirilganligi, sabr qilishga va Alloh taoloni zikr qilishga buyurganligi to'g'risida. Allah Teala Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a ulug' Qur'onni bölüp nazil qilganligini eslatgandan keyin mundaq deydi. Sen Rabbingning hukmiga sabr qilgin. Sen ularning ichidan hech bir gunohkorga yoki kufrlik qilg'uchiga bo'ysunmagin. Ya'ni sana nazil qilgan Qur'on bilan seni qandoq izzatlagan bo'lsam, senmu Rabbingning qazo ve qadriga shundoq sabr qilgin. Bilginki, u seni eng chiroyli ravishda parvish qiladi. Kafirlar va munofiqlar sana nazil qilgan Qur'ondan seni to'sib qolmoqchi bo'lsa, sen ularga hargizmi bo'ysunma. Aksicha, Rabbing sana nazil qilgan Qur'onni yetkazishda ching turg'in. Da'vat qilishda Alloh taolaga tavakkul qilgin. Çünkü Allah seni kişilerinin ziyankeşlikinden saklaydı. La ilahe illallah. Etigen akşamda Rabbinin namını yad kılgın. Yani namaz okuyun. Rabbinge köp taat ibadet kılgın. Yani kündüzünün etigen terpide ve ahirede Rabbinin namını yad kılgın. Keçinin az kısmı da onunğa secde qıl, köp qismida onunğa təsbih et. Sana nəfli ibadet boluşu üçün keçinin bir qismida namaz oquşqa, Qur'an oquşqa oyğanğın. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbinin seni mədhilindiğən orunğa, yani büyük şəfaət maqamıға turğuzuşu muhaqqaqdır. Ey kiyimigi yögün olğucu peyğəmbər, keçinin azğınısıdan başqısı da yerimida yoki yerimidin mu azroqida yoki yerimidin ko'pragida namoz o'qig'in. Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona uchuq o'qig'in. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Dunyoga berilishni ayiblash va qiyomat kunini eslatish to'g'risida. Alloh taolo kafirlarni ve kafirlarga o'xshash bütün vücudu bilen dunyoga berilib, ahiretini ko'zlamay yurganlarni qattiq ayıplab mundaq deydi. Shubhisizki bular, ya'ni mushriklar, dunyoni ahiretdan ortiq biladi. Kelgusidagi qiyin bir kunga, ya'ni qiyomatga sal qaraydi. Biz ularni yaratdik. Ularning badanini mazmut qildik. Agar biz xohlasak, ularni halok qilib, o'rniga ularga o'xshash boshqa odamlarni dast etdik. Ya'ni biz xohlasak, ularni qiyomat kunida qayta terildirib, ularni almashtirib, boshqa bir maxluq qilib yaratamiz. Dastlabda bor bo'lish qayta terildirilganligining dalilidir. İbn Zeyd ve İbn Cerir bu ayetning ma'nosi haqida biz xohlasak ularning o'rniga boshqa bir qavmni yaratamiz deganlik bo'ladi dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey insonlar, agar Alloh xohlasa sizlarni yo'q qilib o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buningga qodirdir. Agar Alloh xohlasa sizlarni halok qilib o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Bu Allohga qiyin emas.
Allah'ın yetekleşi bilen Kur'an'ın vaaz nasihat ve hidayet ekenligi to'g'risida. Şübhisiz ki bu ayetle vaaz nasihatdir. Bu vaaz nasihatdan foydalanishni xohlagan odam Rabbiga yetkazadigan yo'lni tutsin. Yani bu sure Kur'an bilen hidayet tepishni xohlagan kishiga vaaz nasihatdir. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Eğer ular Allah'a ahiret günüge işense ve Allah özleriga bergen maldan sarf qilsa, ularga nima ziyni bo'ladi? Allah ularni obdan biladi. Qilmishiga qarab jazolaydi. Faqat Allah xohlagandila, ondan sizlar xohlaysizlar. Yani hamma ish Allah'ның xohishiga bog'liqdir. Yani hech kim o'zi hidoyatga boshlay olmaydi. Özlikidan iman etolmaydi. O'ziga o'zi manfaat keltirolmaydi. La ilaha illalloh Muhammadan Rasululloh. Allah haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Yani Allah hidayetga loyiqlarni bilib, ularga hidayet yo'lini qulaylashtirib berdi. Sabablarni o'rinlashtirib berdi. Azg'unlikqa loyiqlarni hidoyatdan yiroq qildi. Bunda qilishda Alloh taolaning yetarlik hikmati va aniq hujjat pakiti bordir. La havla va la quvvata illa billah. Allah xohlagan odamni rahmatining doirasiga kirgizdi. Allah zolimlarga qattiq azobni tayyorladi. Yani Allah Teala xohlagan kishini hidayetga boshlaydi, xohlagan kishini azdirdi. Allah hidayet qilgan kishini hech kim azdira olmaydi. Allah azdirgan kishini hech kim hidayetga boshlay olmaydi. Elhamdülillah. Şunun bilen Sure İnsan'ның tefsiri tügidi. Cemi hamdü sana ve medhiye alemlerinin Rabbi Allah xastır. Kiler qitimda Sure Mursalat tefsiri 1. ayetinden başlap okuyumuz inşallah. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.